biz Andijon shahrida safardamiz va Fayzli juma dasturini ham aynan ushbu yerda madavomman. Assalomu alaykum qadrli musulmonlar. Quyosh chiqqan kunlarning eng afzali muborak juma barchamizga qutlug' bo'lsin. Azizlar, xabaringiz bor, biz Andijon safardamiz va Fayzli juma dasturini ham aynan Andijon shahrining Shahrixon tumanida joylashgan Muallim o'quv markazida suratga olyapmiz. Demak, Fayzli juma g'olibasini ham aynan mana shu yerdan izlaymiz. Birinchi o'g'ingizni tanishtirsangiz. Men Rahmonova Hilola. Shu muallim edi nimasida ilm olaman. Mashalloh, juda yaxshi. Qaysi yo'nalish bo'yicha ilm olasiz? Fonetika yo'nalish bo'yicha, arab tili fonetika. Andijon shahrini qayerdansiz? Shahrixon shahr, Mullavoy mahallasida. Birinchi bo'lib savolni o'qiyman. Tayyor bo'lsangiz boshlayman. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning to'rtta do'stlari. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu. Umar roziyallohu anhu, Usmon roziyallohu anhu, keyin Ali roziyallohu anhu. To'g'ri aytdingiz, mashalloh. Birinchisi Abu Bakr roziyallohu anhu, ikkinchisi Umar roziyallohu anhu, uchinchisi Usmon roziyallohu anhu, to'rtinchisi Ali roziyallohu anhu. Mashalloh, juda ham to'g'ri aytdingiz. Ana endi ikkinchi savolni o'qiyman. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam vafotlaridan keyin kim imomlik qilgan? Ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning vafotlaridan keyin kim imomlik qilgan? Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam zotlarini vafotlaridan keyin Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu imomlik qilgan. Mashalloh, bu savolning ham javobini topdingiz. Aytdim-ku, bilasiz deb. Javob savollarimizdan qiyin emas. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu. Mashalloh, juda ham to'g'ri aytdingiz. Endi navbatdagi savolni o'qiyman. Alloh taoloning salom zikri Qur'onda necha marta kelgan? O'ylab ko'ringchi. Adashtirib yuboramanda. Salomadiz ya'ni. Hech qisi yo'q. Inshaalloh kelgusi dasturlarimizda albatta g'olibamiz bo'lasiz. 36 marta menimcha. Mashalloh, juda ham to'g'ri aytdingiz. Tabriklaymiz sizni, g'olibamiz bo'ldingiz, ya'ni Andijondagi ilk g'olibamiz. Tabriklaymiz. Men juma ayyomi bilan barcha yaqinlarimni, avvalo shu ustozlarimni tabriklayman. Muqaddasxon ustozim menga ilm bergan eng avvalo Nozimaxon ustoz. Hammalarini muborakbod etaman. Barcha yaqinlarimni ham tabriklab qolaman. Mashalloh, sizni tabriklaymiz. Marhamat, Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Muallim o'quv markazi hamda Bintu Sodiq kanalidan siz uchun maxsus hadya. Rahmat. Allohim hammamizdan rozi bo'lsin. Amin. Rahmat. Ishlaringizga rivoj bersin. Bardavom bo'lsin bu xayrli ishlaring. Rahmat katta. Azizlar, shu bilan Shahrixondagi safarimiz yakuniga yetdi. Inshaalloh, albatta biz yana qaytamiz. Hozircha esa xayr, Toshkentda ko'rishguncha. Welcome to Shahrixon.